Musofirchilikda 3 yil, 4 yil, 5 yillab yurgan o'rtoqlar. Ota-ona ne o'ylayasizlarmi? Ota-ona ham uyda qorako'zda qarab o'tiribdi, borib ko'raylik, issiq sovuqdan xabar olaylik, oyog'ini qolaylik. İkita nonni o'rtasiga ikkita shashlik tiqib oboraylik. Bo'lmaydi bu yurish. Hozir video tugagandan keyin kommentariyaga kiratdi, "Voy, sharoitim uyida, sharoitim bu uyida, sen yosh bola balon bilamiding." Menga farqi yo'q uni. Sharoitingiz qanaqa? Bir yilda to'g'irlang sharoitda, bir oyda to'g'irlang sharoitda, 5 yilda 5 yil hazlashyapsizlar. 5 yil yurganlar ham bor ekan. Bo'lmaydi u. Ota-ona endi siz tug'ib 20-25 yoshga kirgizib qo'ygan shu ota-ona bo'ladi. Endi shularni endi 2 yil, 3 yilda ham ko'rishga haqqi yo'qmi sizlarni? Sizlarni mayli telefonda gaplashayotganda o'g'lim, yaxshimisan? Sizlarni xolahvollaring so'raydi, faqat shu bo'ldi. O'zlari sizlar sog'inib, burcha-burchalarda yig'lab keladi. Sizlar shularni ham o'ylaysizlarmi? Bo'lmaydi bu yurish. Boraylik. Hayr, mahtiyapman, bir haftaga, 5 kunga, 1 kunga bo'lsa ham borib ko'rib kelaylik. Bo'lmaydi unaqa yurish. Mayli musofirdaylar. Yaqinda roza bo'ldi mana. Shu rozador ota-onasiga ikkita nonni o'rtasiga shashlik tiqib obormagan o'g'illar bor ekan O'zbekistonda turib. Shunaqa odam ham bor ekanda. Rozador ota-onasini holdan xabar olmay yurgan o'g'illar bor ekan O'zbekistonda turib. Buna yürüyüş bulmaydı ortaklar. Oraylık, buraylık. Kirib olib kommentariyamga onda qaydi, buna qaydi. Sen nimani bilarding, sharoitim u. Uyingizda yomg'ir o'tmayaptimi? Qorningiz to'qmi? Uyingizga borsangiz yegan non bormi? Undan uyog'i sharoit bo'lmasligi mumkin. Agar sizning uyingizda sharoit bo'lsa, yomg'ir o'tmasa, yeyishga noningiz bo'lsa, netti yurganingiz siz aybingiz. Netti yurganingiz siz aybingiz. Shuni unutmang. Ota-onani borib ko'ring. Yuribdi demaydi 2 yil 3 yillab uyga borgisi kelib qolsa xotin bola chaqasini chaqirmaydi yashayapti ekanda ota-ona yotdi ekan O'zbekistonda. E, nima qiliq u? Birinchi ota-ona o'ylash kerak emasmi? Sizlar faqat pulni, mashinani, bola chaqani o'ylayversizlar, ota-onani kim o'ylaydi? Mayli, metda yuring, 5 yil, 10 yil, 8 yil yuringda Range Roverlardan oling, 20 ta, dachong, villong 200 ming dollarlikdan 10 ta. O'sha payt agar ota-onangiz yo'q bo'lsin, tatiydimi o'sha narsalar? O'sha boyliklar tatiydimi? Bitta sharoit, men sharoit yo'qlarga gapirmayapman. Sharoit haqiqatdan yomonlar bor, 2 yil 3 yil yurmasa bo'lmaydi. Mayli ularga ruxsatdir. Uni anig'ini bilmayman, lekin sharoiti bor, ko'ryapman ko'zim bilan. Sharoiti bor, ikkita mashinasi bor, ikkita uchastkasi bor. Xotin bolachaq, hamma yo'q, yaxshi, prosta O'zbekistonga borgisi kelmay, hammani sog'intirib yuribdi mana shu yerda. Ota-onani qiynab. Ashnaqalar ham bor, yo'q emas. O'sha naqalarga aytyapman, imini bu gapni. Boraylik, ota-onani ko'raylik. Bo'lmaydi bu yurish. Betta yurganimizni o'zimiz bilamiz xolos. Xolaganda yuribsizlar, oilasi yarimini yeb yuborib, yarimini uyga tashlab, barini ham yeb yuborib yurganlar bor. Har kuni kayib ko'chada sandiraqlar. Bo'lmaydi, donayur o'rtoqlar. Musofirchilik deganda yuk yelkamizga kelib olyapmiz, betta yurishimiz balde. Bilaman hammani, men ham ko'rdim mana. Har kuni kayib hamma. Sigaret chekadi, kalyanga boradi, diskotekaga boradi, boshqaga boradi. Mayli zerikmaslik uchun mayli o'yin kuygan qilish kerak bu darajada ba. Ota-onani ham borib ko'ring. Oldan xabar oling. Yurmanglar bunaqa. Ota-onani sog'intirib, yig'latib. Sizlarga indamasligi mumkin, lekin yolg'iz yig'lab yuribdi hammasi. Ota-onani ko'rish kerak, borish kerak oldin. Davay. Kim nima desa desin, negativlar degan ham farqi yo'q menga, boshqasiga ham farqi yo'q. Xolaganda yozinglar. Tan olishim mard kishi. Agar gapim to'g'ri bo'lsa, tan oladigan o'z akalarim bor o'sha yerda chiqadi deydi. Mayli qolganlar tan olmasin.